Bir kuni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan Umar radhiyallohu anhu o'rtalarida gap qochib qoldi. Tortishib qolishdi. Shunda Hazrati Abu Bakr aytdilarki, "Ey Umar," dedilar. "Meni kechir, men sal qo'pol gapirib yubordim," dedilar. Hazrati Umar, "Yo'q, kechirmayman," dedi. Umar, "Iltimos," dedilar. Orqalaridan kelib to uylarigacha keldilar. Umar, "Iltimos, kechir meni," dedilar. "Yo'q," dedi Umar, uyga kirib eshikni taraq yopib qo'ydi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu eshik tagida turib qoldilar. Keyin to'g'ri masjidga keldilar. Bu rivoyatni Abu Dardo radhiyallohu anhu rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalom bilan sahobalar o'tirgan edi. Abu Bakr aytdilarki, "Ya Rasululloh, men Umarga sal qattiqroq gapirib qo'ydim. Keyin pushaymon qildim, nadomat qildim. Kelib, ey Umar, kechir. Meni kechir desam kechirmadi. Eshigini yopib oldi," dedilar. Payg'ambar alayhissalatu vassalom Abu Bakrga qarab, "Yaghfirallohu lak, yaghfirallohu lak, yaghfirullohu lak" deb 3 marta aytdilar. "Alloh seni kechiradi. Alloh seni kechiradi. Alloh seni kechiradi" dedilar. Ozgina fursatdan keyin Hazrat Umar radhiyallohu anhuning ham qalblariga nadomat tushdi. U ham payg'ambar alayhissalomning madrasasining talabasida. U ham pushaymon qildi. "Endi nimaga men shu ishni qildim?" dedi. Uydan chiqib Abu Bakr Siddiqning radhiyallohu anhu uylariga bordi. Uylariga borib, eshikni taqillatdi. Abu Bakr, "Sanma," dedilar, "shu yerdamanlar," dedilar. "Yo'q," deyishdi. Keyin masjidga keldilar. Masjidga kelsalar, masjidda hamma o'tiribdi. Abu Dardo aytadilar. Abu Bakr Siddiq o'tiribdilar, boshqa sahobalar bor, payg'ambar alayhissalatu vassalom. Umarni ko'rdilar, muborak yuzlari qip-qizil bo'ldi. Ya'ni g'azabdan. Umarga qarab turib g'azab qilib turibdilar. "Ya Rasululloh, men shunaqa qilib noto'g'ri qilib qo'ydim. Abu Bakr uzr so'rasa uzrni qabul qilmadim," deganda payg'ambar alayhissalatu vassalom, "Nimaga uzrni qabul qilmaysan?" dedilar. "Men payg'ambar bo'lib kelganimda hammang meni yolg'onchi dedilar." Abu Bakr tasdiqladi. "Hammang menga dushman bo'lding." Abu Bakr yonimda turdi. "Senlar nimaga Abu Bakrni ozor berasanlar? Nima haqlaring bor?" deganda gapiraverdilar. Abu Dardo aytadi. Abu Bakr radhiyallohu anhu qaradim deydi. U qo'rqib ketyapti. Qo'rqishi payg'ambar alayhissalatu vassalomdan Umarga ozor yetib olarmikin deb o'tirgan joylarida tizzalariga suyanib turib, "Ya Rasululloh, men o'zi zulm qildim. Men xato qilgan edim. Men qo'pol gapirgan edim. Kechiring ya Rasululloh." deb Hazrat Umarni himoya qildilar. Payg'ambar alayhissalom u kishiga birinchi iymon keltirgan odamlarni shunaqa himoya qilardilar. Keyin deydilar, sahobalardan hech kim Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga betlanib gapirmadi shundan keyin. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bitta ko'ylakni oldin yirtgan edi bu odam. Payg'ambar alayhissalomga bir qadam oldinda iymon keltirgan edi. Umardek zotni qattiq deydilar. Bu misolni nima uchun keltiryapman? Qur'onni sizdan 2 oyat oldin o'qigan, ustozi bor, yoshi ulug'roq odamlardan o'rganing. Ularga quloq soling.